i muhammadin rasulullohv endi ular foydalanayotgan ikkinchi yo'lga keladigan bo'lsak ko'pgina hollarda ular qur'oni karim oyatlarini kontekstsiz keltirishadi va ko'p islom tanqidchilari ham ya'ni islom diniga qarshi kitoblar maqolalar yozuvchilar aynan ushbu yo'ldan foydalanib ular asosan ishlatadigan yo'l tavba surasining 5 oyatidir va ushbu oyat islom dinini doimiy tanqid qiluvchi arun Shuri tomonidan ham ishlatilgan hindistonlik vafodor tanqidchilardan biri arun shuri the world fatva nomli bir kitob yozdi va u o'z kitobida qur'oni karimning tabba surasining 5 oyatini keltirib o'tadi va qayerda kofirlarni topsangiz deb mana musulmonlar sizlarga deya hindularga ishora qilib qur'oni karimning Tabba surasining 5 oyatini shunday keltiradi qayerda kofirlarni topsangiz ularni o'ldiringlar va agar o'zingiz ham ushbu oyat ma'no tarjimalarini o'qsangiz, u kitobida keltirganlari to'g'ri tavba surasining beshinchi oyatida shunday qayerda kofirlarni topsangiz ularni o'ldiringlar deyilgan ammo u bu oyatni kontekstsiz keltirgan kontekstni bilish uchun esa siz ushbu surani birinchi oyatidan boshlab o'qishingiz kerak kontekstni o'qib bu suraning kelib chiqishi haqida ma'lumotga ega bo'lganimizdan so'ng esa nega bu oyat nozil bo'lganini bilamiz o'sha şey davrda makka mushriklari va musulmonlar o'rtasida tinchlik shartnomasi bo'lib ushbu shartnomani makka mushriklari so'zlarida mustaqim turmasdan buzishadi qachonki mushriklar ushbu shartnomani buzishganida Ta Alloh taolo tavba surasining 2 oyatida makka mushriklariga 4 oy muhlat berdi bo'lmasa urush qilinishi aytildi avval keltirganimdek ushbu suraning 5 oyatida keyin shunday deyiladi bas harom oylar chiqqanda mushriklarni qayerda topsangiz o'ldiringlar tutinglar qamal qilinglar va ularni har joyda poylanglar endi biz kontekstdan shuni bilishimiz mumkinki bu oyat jang maydonida nozil bo'lgan endi jang maydonida qachonki dushman bostirib kelsa qo'rqmang ularga qarshi jang qiling va qayerda topsangiz ularni o'ldiring tabiiyki har bir armiya boshlig'i jang maydonida askarlarning ruhiyatini ko'tarish uchun jang qilinglar deb aytishi aniq endi amerika va Vietnam o'rtasida urush bo'lmoqda deb tasavvur qilsak agar amerika armiyasining boshlig'i qayerda vetnamliklarni topsangiz ularni o'ldiring deb aytsa avval kontekstga e'tibor beramiz ammo men kontekstga e'tibor bermasdan bugun men amerika armiyasining boshlig'i qayerda vetnamliklarni topsangiz ularni o'ldiring deb aytgan desam bu ikki xalqni urushtirish uchun botil so'zni aytgan bo'laman ruhiyatni ko'tarish uchun bu tabiiy holdir boshliq endi yaxshi jang qilmasdan qocha beringlar desa yo'q qo'lidagi askarlarning ruhiyatini ko'tarish uchun qo'rqmanglar jang qilinglar deyish kerak emasmi va aynan bu botil va haq o'rtasidagi jang bo'lsa va boshqa dinlar kitobida bularning misolini ko'rishimiz mumkin matto injili 10 bob 34 bandida va bahavat gita kitobi esa ushbu mavzu bilan to'lgan va bahavat gita kitobidagi shri krishna jang maydonidagi arjunga maslahat beradi bahavat gitta kitobining birinchi bob qirq oltinchi va qirq sakkizinchi bandlarida jangda turgan arjun qo'lidagi qurolni tashlab shunday deydi men o'z qarindoshlarimga qarshi jang qilishdan ko'ra meni qurolsiz o'ldirishlarini afzal ko'raman shiri krishni esa bundan keyingi bandlarda ya'ni ikkinchi bob ikkinchi va uchinchi bandlarda de shunday deydi ey arjun seni bu gumrohlik qanday yengib qo'ymoqda sening vazifang ularga qarshi kurashish va ularga qarshi jang qilishdir va ushbu qisqa jangdan so'ng sen jannat jannatmakon sayyoraga o'tasan bu haqida esa men avvalgi ma'ruzalarimda to'liq tafsilotlarini berganman ammo aynan shu haqida qur'onda kelsa musulmon bo'lmaganlarda bu bilan doim muammo bor endi tasavvur qiling men ham bahavat Gita kitobi qarindoshlaringizni o'ldirishga buyuryapti desam bu esa shaytonning gapi bo'ladi ammo bu kitobda shunday deyilgan to'g'rimi agar endi men bahavat gita kitobi o'z qarindoshlaringizni o'ldirishga buyuryapti desam bu shaytonning gapi bo'ladi ammo kontekstga e'tibor bersak qachonki botilga qarshi jang qilsang haq uchun kurashsang hech qachon chekinma hatto ular sening qarindoshlaring bo'lsa ham endi bahavat gita kitobidagi ushbu bandlarni hisobga olsak ushbu bandlar qur'ondagi bayonotlar bilan bir xildir ana shuning uchun ham islom dinini bir musulmon bo'lmagan kishiga tushuntirish uchun men uchun eng maqbuli Alloh taolo nozil qilgan qur'oni karimning Oli uron surasi 64 oyatida quyidagicha keladi bizga ham sizga ham barobar so'zga keling musulmon bo'lmagan kishiga qur'on -so va islomni tushuntirishning eng maqbul yo'li bu bizga ham sizga ham barobar so'zga keling va oyatning davomida allohdan o'zgaga ibodat qilmaylik unga hech narsani sherik qilmaylik va ollohni qo'yib ba'zimiz ba'zimizni rob qilib olmaylik degin deyishdir tanqidchi arim shuriyga qaytadigan bo'lsak u tavba surasining beshinchi oyatidan so'ng o'z kitobida darhol yettinchi oyatga sakrab o'tib ketadi bilasizmi nega sababi oltinchi oyatda mushriklarga panoh berilishi haqida gap boradi tavba surasining 6 oyatida shunday deyiladi agar mushluklardan birontasi panoh so'rasa unga panoh ber toki u Allohning kalomini eshitsin so'ngra uni omonlik joyiga yetkazib qo'y bu ularning bilmaydigan qavm bo'lganlari uchundir qur'onda shunchaki qo'yib yubor deb aytilmayapti ammo bugun bir dushman panoh so'rasa eng rahm shafqatli inson maksimum mayli keta qol deyishi mumkin ammo qur'onda unday emas unga panoh ber va uni omonlik joyiga yetkazib qo'y demoqda bu ularning bilmaydigan qavm bo'lganlari uchundir bir necha daqiqa oldin esa bir musulmon bo'lmagan kishiga ushbu oyatlardan misol keltirganimda u menga doktor zokir hatto o'zingiz ham oyatlarni kontekstsiz keltiryapsiz sababi tavba surasining 5 oyatini to'liq o'qimayapsiz unda sizlarga to'liq oyatni o'qib bersam bas harom oylar chiqqanda mushriklarni qayerda topsangiz o'ldiringlar tutinglar qamal qilinglar va ularni har joyda poylanglar oyatning davomi esa agar tavba qilsalar namozni to'kis ado etsalar va zakotni bersalar yo'llariga qo'yib yuboringlar albatta alloh mag'firatli va rahimli zotdir demak oyatga ko'ra biz ularni islomni qabul qilsalargina qo'yib yuborishimiz kerak ekan shunday vaziyatlarga oydinlik kiritish biroz ko'proq vaqt talab qilganligi sababli ba'zida ma'ruzamiz 10 soatdan ham oshib ketadi shunda ba'zi insonlar meni marafon voizi ham deb atashadi ammo bu savolni bergan hindu do'stimizdan minnatdorman endi ollohning zinili ushbu oyatga ko'proq oydinlik kiritsak tabba surasining 5 oyati ya'ni agar tavba qilsalar namozni to'kis ado etsalar va zakotni bersalar yo'llariga qo'yib yuboringlar deb oyatda musulmonlarni nazarda tutilgan ha agar musulmon bo'lsalar yo'llariga qo'yib yuboringlar deb aytilmoqda ammo ushbu suraning 6 oyatida esa agar mushriklarning birontasi panoh so'rasa ularni shunchaki yo'llariga qo'yib yubormi? uni omonlik joyiga yetkazib qo'y agar musulmon bo'lsalar yo'llariga qo'yib yubor ammo u musulmon bo'lmasa va panoh so'rasa uni shunchaki qo'yib yubormi? omonlik joyiga yetkazib qo'y sababi agar musulmon bo'lsa musulmonlar himoyasida bo'ladi ammo islomni qabul qilmagan bo'lsa musulmon bo'lmagan kishilar orasidan o'ch olishni xohlagan biron kishi nega omonlik so'rading deb o'ldirib qo'yishi mumkin shuning uchun alloh taolo qur'onda uni shunchaki qo'yib yuborma omonlik joyiga yetkazib qo'y deb aytmoqda shu sababli arun shuriga o'xshagan tanqidchilar ushbu oyatlarni tashlab ketish bilan birga oyatlarni kontekstsiz keltirishadi va bunday misollarni ko'plab keltirish mumkin musulmon bo'lmagan kishilar ham internetga kirib olib yuqoridagi yo'llardan foydalanib islom haqida yozishadi va shu yo'sinda islom diniga qarshi kitoblar yozib chiqarishmoqda hozirda esa islom diniga qarshi veb saytlar rekord darajada ko'p ammo yaxshi veb saytlar ham yetarli ammo qing'ir yo'l doim oson bo'lganidek islom diniga qarshi maqola yozishingiz uchun siz olim bo'lishingiz shart emas va ushbu islomga qarshi yozilgan har bir maqolaga javob berishning iloji yo'q bugun javob yozsangiz ertaga yangisi chiqib turadi shuning uchun ana shunday anjumanlarni o'tkazmoqdamiz ular ishlatayotgan ikkinchi strategiya bu islom shariatini va qur'on oyatlarini kontekstsiz keltirishmoqda <Sessizlik>